Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizning qarshingizda mashhurlar hayotidan dostonlik. Bizning kanal YouTube olamida yangi va eng ishonchli, ya'ni biz O'zbekiston va jahon mashhur insonlarini o'rganamiz, abzor qilamiz, sizlarga taqdim etamiz. Bizning birinchi nishoni Qozog'istonlik Seka yoki Panda. Seka, он классный, он такой же прикольный, классные вайны снимает. Я обожаю его. Seka bu yumor yo'nalishi qanday kelib qolgan, qayerda tug'ilgan, nechinchi yil tug'ilgan? Sizlarga ularni o'rganamiz, taqdim etamiz. Agarda videoroliklarni sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Kanaldan yiroqlashmang, kanalga obuna bo'ling. Sizga qaysi mashhur insonning hayoti qiziq bo'lsa, kommentariy yozib qoldiring. Qani biz undan boshladik. Bizning qahramon video blogger, yumor qiroli, kven ustasi Seka. 1987 yil 29 dekabr kuni Qozog'iston Respublikasi Almata viloyatiga yaqin qishloqlarda tavallud topgan. Sekaning oiladagilari aytgan, juda baxtli inson bo'ladi deb aytishgan. Seka xususiy maktabda o'qigan va o'sha maktabni tamomlab universitetga o'qishga topshirgan va universitetda o'qib yurgan paytida futbol va taekvondoga qatnashgan. Bizning qahramon 2006 yil o'qishni tamomlayotgan yili o'zini QVNda sinab ko'radi va QVNda o'rnini yangi o'zining qirralarini ochadi va Seka yumor yo'lini tanlaydi va shu yo'lda qoladi. Bizning qahramon o'zi haqida kin olishga harakat qilmoqda. Seka erta kundan dadasidan ajralgan va uni onasi va opasi qo'llab-quvvatlagan. Seka shu yo'lda qolgan uchun xursand bo'ladi. Lekin Seka hozirgacha bo'ydoq. Hozirda Seka Instagram sahifasida 4,5 milliondan ortiq obunachisi bor. U juda yaxshi jamoa va juda mehribon inson. Kundan kunga podpischilari ko'payib bormoqda. Hozirda Olmatada yashab keladi. Ты что, попутал что ли? Не, давай по разам. Давай по разам. Давай по разам. Давай. Давай, понеслась, давай. Давай, давай. Сейчас очки сниму только. Давай, давай, снимай очки свои. Что там? Давай, давай. Только сейчас футболку сниму. Ну давай снимай, что ты. Подожди-ка, сейчас штаны сниму, тоже белые штаны. Ну снимай, давай, что? Давай, давай драться, что ты, давай. Давай, давай. Только сейчас это. Подожди, трусы сниму. Давай, что, давай. Я тебе, я не буду. Давай, давай, сюда иди.